Xo'sh. Buni yana bir necha ko'paytirib ko'paytirib ketsak bo'laveradi, bemalol muammo yo'q. Xo'sh, yana bitta kontent ochaylik. Chiroyliroq chiqsin. View fayl ochamiz, blog degan. Blog degan bitta view fayl ochdik. Xo'sh. Div class berib yuboraman. Content degan class berdimda. Mana bu CSS imi. Demek bu yerga olib chiqib qo'yaman. Ya'ni content degani kelsa, mana shu CSS ni berib yubordim. Mana contentni berib yubordim. Xo'sh, bu yerga H2 blog deyman. Xo'sh. Mana man blog degan kontentni yasab oldim. Bitta p tekstimizni yana tekst qo'shib yuboray. Sal ko'proq narsa bo'lsin. Xo'sh, mana tekstni qo'shdik. Endi blog deganimizga qanday qo'shamiz? Mana ben bunu kopya kılama blog diyemem. Şimdi çakırış, başkalarını çakırış cüddü olsun getirdi. Bundan bir yolu ge. Çünkü bitti, avvalo birinci nastroy ikası soplanadı. Yani biz almıştırırken cevabımız mavi URL ve mavi komponent nomi soplanadı. Hoş. Demek blog deyimiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu blogimizni olib kelib berdi. News deyman. Mana newsni olib kelib berdi. Hoş. Endi mana ko'rdinglar, ya'ni biz kontentni almashtirishni ko'rib chiqdik, ya'ni routni ko'rib chiqdik. Routimizni yana sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Hozir biz URL'da yozyapmiz. Mana bu ssilkalarga qo'ysak bo'lmaydimi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu tabiiy savol. Chunki odatda kamdan kam URL'ni yoziladi. Ya'ni biz hozir mana bu menyularga o'tgandek, ustiga bosib o'tgandek bemalol o'tib ketishimiz kerak. Ya'ni mana bu bularni qasdini bosib biz o'sha news blog degan qismiga o'tib ketishimiz kerak. Demak, buning uchun nima qilamiz? Demak, biz mana bu home bilan Java'ga qo'yaylik. Demak, news bilan blogdan ikkisiga qo'yib, mana bu kontentni o'zini almashtiraylik. Demak, bizda hozir mana e'tibor bergan bo'lsanglar, boya ham tushuntirdim, kontentni o'zi almashyapti. Bu kontent almashgani bu juda plus, ya'ni qo'shimcha pluslarni beradi. Birinchidan bu single page, ya'ni bitta page yuklanadi. Ya'ni 2 ta 3 tadan page yuklanmaydi. Hamma narsa build bo'lib, CSS, HTML bitta bo'lib, minify bo'lib yuklanadi va biz har safar menyuni bosganimizda faqat mana bu kontentni olib kela xolos. Mana bu kontentni yuklayman. Ya'ni bu trafik tejashga olib keladi. Ya'ni klient o'z-o'zidan misol uchun ortiqcha trafik sarflamaydi. Bitta yuklab oladida faqat kontent yuklaganligi uchun page reload bo'lmaydida. Bu klientga ham plus, ham siz qilgan produktingiz tezroq ishlaydi, ham sizni qilgan produktingizni statusiga ham yaxshi. Demak, biz mana bu header'ga qo'yishimiz kerak edi. Layoutda header'imiz degan joyimiz bor. Mana header'da mana demak, mana bu ikkita harfimiz bor edi. Ya'ni A linkimiz bor edi. Xo'sh, linkni qo'yish bunda juda oson. Qanday qo'yaman? Buni tayyor mana. Komponentasi bor, mana href topib tashlaymiz. Demak, qanday qilamiz? To. Demak, birinchisi home ga o'tsa, home deb o'tganimizda news chiqsin. Demak, mana buni news deymiz. News. Demak, keyingisi mana route link. To qasinga borsin, bu blog deganimizga borsin. Xo'sh, mana buni blog deymiz. Xo'sh, mana bitta refresh berib yuboramiz. Demak, news'ni bosdik, blog'ni bosdik. Mana ko'rgan bo'lsanglar, juda tez sayt reload bo'lmayapti hech qanaqa. Mana bu yerda reload bo'lmayapti. Mana buni ko'rsak, mana
reload bo'l yaptı da bizde ise reload bo'lma yaptı. Demek bu bizge plus beri yaptı. Demek mana bu content almış yaptı da mana bu kısmını op gibi beri yaptı. Bu o'z navbatida bizni yutug'imiz hisoblanadi. Ya'ni Vue.js bizga berayotgan qulayliklardan bittasi hisoblanadi. Demak, routlar bo'yicha routlar juda muhim, ya'ni biz qilayotgan proyektimizda albatta route bo'lish kerak. Misol uchun ba'zi bir komponentlar, ba'zi bir qo'shimchalarni ishlatmasligimiz mumkin, lekin proyektimizda albatta routni ishlatamiz. Bu route juda muhim. Unchalik qiyin emas, mana ko'rib turganlaringizdek, men main.js'ni main.js'ni qo'shdim, mana bu mash qator kodni yozdim, ya'ni demak main.js'ga buni qo'shdim, mana bu, demak 3 ta narsa qo'shibman. 1 2 3 4 ta, ya'ni 4 ta narsa qo'shibman va route degan bitta js fayl ochdim. Bunda o'sha routlarim qaysi komponent olsam, shu komponentiga mos routlarni berib ishlatib ketaveraman. Demak mana ko'rib turganlaringizdek, route bilan ishladik. Endi route tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Route-da qanaqadir mana URL orqasida misol uchun mana bunday ID kelishi mumkin. Qanaqadir misol 3 degan ID kelishi mumkin. Qanaqadir misol uchun name degan bir qanaqadir parametr kelishi mumkin. Ya'ni biz bergan mana bu URL'dan keyin bitta qanaqadir parametr jo'natishimiz mumkin. Ya'ni asosan bu backend bilan ishlaganda ko'p ishlatamiz. Ya'ni parametrli qiymat, ya'ni page variable deymiz. O'sha page variable bilan jo'natishimiz mumkin. Route param bilan. Shu holatda route paramni qanday jo'natamiz va qanday ishlatamiz? Demak, route param bu alohida bitta URL hisoblanadi u ham. Ya'ni mana bu yerga slash qo'yib sochun 3 degan qiymat berib yuborishimiz mumkin. Shu holatda qanday amalga oshiramiz? Demak, mana men blokni ko'p parametrli qilmoqchiman. Demak, shuni o'zini kopya qilib qo'ya qolaman vaqt ketkizmasligi uchun. Demak, menga ID degan qanaqadir bir ID raqam kelsin. Shu ID raqamli URL bo'lsa, mana shu blokka kel deyapti. Mana men bu o'zimizni blogim ochgan view faylimizga keladi va u yerda shu kelgan men kelgan parametrni men olishim kerak. Buni uchun qanday olaman? Demak, men ID degan bitta o'zgaruvchiga o'zlashtirib olishim kerak. Buni uchun men this mana demak route degan mana bunaqa demak dollar route'imiz bor. Shundan foydalanaman, ya'ni bu o'zining view'ning nimasi. Demak, men route parametrida nima beryapman? Parametrida men ID beryapman. Demak, route parametri ID kelsa, demak, mana buni ushlab ol dedim. Xo'sh, mana shuni ko'rinishim uchun, ya'ni nima kelganini ko'rish uchun mana ID deb qo'ydim. Demak, men URL da qanaqadir qiymat berib yorsam, o'sha qiymatli dimizni mana bu yerga o'zlashtirib, bizga ko'rsatib ber deb buyruq berib qo'ydim. Xo'sh, endi header'imizga yana bitta qo'shib qo'yaylik. Demak, parametri 7 deganini berib yuboradigan bo'lsa, blok param deb qo'yay. Demak, blok paramli bu URL hisobladik, route hisoblaymiz. Xo'sh, mana demak, mana blok param. Uzrim aytib to'l qo'yilib qopti. Mana blok demak, bitta URL borishki, mana refresh bo'ldi, 7 ni olib kelib berdi bizga. Demak, mana ko'rib turganlaringizdek, bu page variable, ya'ni page da kelgan ma'lumotni ushlab oladi. Mana. Xo'sh. Demak, mana shuni 8 qilsa, uzr. Mana shu URL ni o'zidan o'zgartiraylik. Mana 9 qilamiz. Refresh bo'lmay qoldi. Mana 9 qiymatini olib keldi. Demak, hozir bizda ya'ni mana bosganimizda olib kelmayapti. Buni hozir sababini tushuntiraman. Xo'sh, kodimizga o'tamiz. Xo'sh, buni sababi mana ko'rib turibsizlar. Demak, param beryapman.
yangilama yaptı. Çünkü ben bu bloktan bu blok kutkamızı content almışma yaptı da contentin uzatırıptı. Yani ben blok diyen contentini blogdan bana blogdan blok kutkamda content almışma yaptı. Bu yangilama geldi yaptı da bunu yangile birme yaptı. Bana news tam eğer ben blok kutuyduğum olsam 7 avtomat bir vardı. Bana blok kutsam uzgarmaydı. Sebabı bu mana bu content yangilanma yaptı. Yani content kiriyotgan ma'lumot yangilanma yaptı da URL bitti contentni chaqiryapti. Shuning uchun bundan bunga o'tsam ma'lumot o'zgarganini sezmayapmiz. Lekin newsdan blokka o'tsam mana o'tyapti. Mana hozir tekshirishimiz uchun mana headerda xo'sh headerimizda mana shuni 11 qilay. Mana. Demak, newsga o'tdik. Mana newsda men unga o'tsam mana 11 da olyapti. Blokka o'tsam o'zgarmaydi. Chunki mana contentimiz almashmayapti. Faqat mana ID almashganligi uchun bu o'zgarishni sezmayapti. Faqatgina refresh berganimizdan keyin o'zgarishni sezib, demak, yo'q qo'yapti. Xo'sh. Shuning uchun mana buni sezmayman. Odatda bunaqa amal bajarilmaydi. Chunki har bir root bittadan yangi komponentda hisoblanadi. Shu komponentlar bo'yicha root bosganimizda yangi komponentani bizga chaqirib beraveradi har safar. Demak, biz hozir sizlar bilan oddiy root yasashni ko'rdik. Undan keyin root link qanaqa qo'yilishi va parametrli rootlar bilan ishlashni ham ko'rib chiqdik. Demak, mana shu 3 xil holat ekan. Demak, biz qo'shimcha rootlarni yozadigan bo'lsak, buni davom ettirib ketishimiz mumkin xohlagancha. Bu pastdagi qo'shimcha yana qo'shimcha parametrlar va hokazolarni qo'shishimiz mumkin. Xudo xolisa bu full stack dasturlashda ko'rib chiqamiz. Ya'ni bunga shu pastlarimizga o'zimiz rollar berishimiz ham mumkin. Ya'ni shu mana shunga mana shu roldagi odam kirsin URLga, boshqasi mana bu URLga kira olsin va yoki kira olmasin degan huquqlarni berishlarimiz ham shu xuddi root ichida amalga oshiriladi. Xudo xolisa darslarimiz oxiridagi full stack dasturlashda buni ham ko'rib chiqamiz. Demak, root bo'yicha darslarimiz shundan iborat edi. Xudo xolasa keyingi darsimizda biz sizlar bilan HTTP so'rovlar jo'natishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu ham eng muhimlaridan hisoblanadi. HTTP so'rov jo'natib, biz ya'ni serverda turgan ma'lumotni olib kelib, viewda ko'rsatishni ko'rib chiqamiz. HTTP so'rovlar o'sha sizlar bilgan get, post, put, delete metodlarimiz bor. Ularni ishlatib ko'rib chiqamiz. Xudo xolasa bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.